Assalomu alaykum, aziz vatandoshlar. Sankt Peterburg Toshkent, Moskva Toshkent, Toshkent Moskva, Toshkent Sankt Peterburg yo'nalishlari bo'yicha sifatli komfort avtobuslarimiz, mana, ko'rib turibsizlar. Aziz vatandoshlar, kimga sifatli avtobuslar kerak bo'lsa, ekranda kassa nomerlarimiz bo'ladi. Kassa nomerlarimizni aytib o'tamiz: 8 963 976 0007. O'zbekiston nomerlarimizni ham aytib o'tamiz: 93 kodi bilan 822 10 11 nomerlarimizga bog'lanib, WhatsApp, Telegram orqali o'zinglarga qanaqa savollar bo'lsa, bemalol yozib, telefon qilib bog'lansanglar ham bo'laveradi. Dokumentida muammosi bor aka ukalar, золотой da qarzi bor aka ukalar ham murojaat qilinglar. Yo'lda ozgina расход i bo'ladi, chiroyli qilib olib ketamiz. Har kuni reyslarimiz bor, mana, ko'rib turibsizlar, vokzalni o'zidan har kuni bitta yoki ikkita reyslarimiz chiqib ketyapti. Aziz vatandoshlar, tanlovda adashmanglar, ekrandagi nomerlarga bog'laninglar, layk, подписка bosib, kanalimizga a'zo bo'linglar. Hamisha xizmatinglardamiz, xizmatlarimizni qadrlagan holda hamisha layk, подписка ni unutmanglar. Sog' bo'linglar, salomat.